Lekin narsalarni hammasini yig'ishtiring, mayli. Ha. Sotib o'tmang. Ha. Shahzodni onasi bunaqa narsalar sotib o'tmaydi. Ha. Oling. Xolam, qandaysiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Qanday bor? Nimalar qilyapsiz? Ha. Man Shahzod o'g'lizman. Ha. Shahzod o'g'lizman. Ha, yaxshi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nechaga kirdingiz? Manmi? Ha. 90. 90 ga? E, mashalloh. Sizni man topib keldim. Ha? Ona, man sizni topib keldim. Man sizni topib keldim, bilasizmi, mani Alloh jo'natdi. Bilasizmi? Nima deysiz? Mani Alloh jo'natdi yoningizga. Ha. Ha. Ha, bo'ldi. Mana sizga, mana sizga pul. Duo qilib qo'yasiz mana. Mana duo qilasiz, men. Oling. Mana shuncha pulimni oling siz. Siz mani onam bo'lasiz, xola. Undan keyin. Ha? 50 ta nevaralarimiz bo'lsin. Xolajon, sizni yaxshi ko'rishimni bilasizmi? Ha? Mana yana mana buni ham oling. Yo'q, olmayman. Mana buni ham oling. Yo'q, qo'ying. Faqatgina bugun uyga ketasiz hozir. Bo'ladimi? Ketaman. Mana buni oling, mana buni ham oling. Shuni buni ham oling. Man pul bergandim. Man sizga aytyapman, hech kim kelmaydi. Mana buni ham oling. Buni ham oling. Mayli, Xolajon, mayli. Faqat mana siz onam bo'lasiz, Mayli. Lekin ketasiz hozir. Maylimi? Yaxshi. Ketasizmi? Yo'q. Aniq ketasizmi? Yo'q. Hozir ketasizmi aniq? Yo'q, qizim keladi. Keladi, ha? Ha, keladi. Lekin narsalarni hammasini yig'ishtiring, mayli. Ha. Sotib o'tmang. Ha. Shahzodni onasi bunaqa narsalar sotib o'tmaydi. Ha, Shuni oling, yig'ishtirib sumkaga tiqing. Hop, to'xtang, o'zim ketgan saqlab. Saqlang. Siz mani onamsiz. Man sizni topib keldim. Maylimi? Maylimi? Faqat yig'ishtirib sotib o'tmang buni. Ha. Oling narsalar. Nima deding kelinga? Ha? Kelinga ro'mol berding. Kelinga ro'mol berasizmi? Bitta bering mana. Bo'ldi, kelinga beraman. Lekin hammasini yig'ishtiring. Ham o'qrog'ini oling. Bering. Bera qo'y. Bering. 90 ga kiribdilar onam. Chunki 90 ga. Buni bering. Bering. Duo qilib qo'yasiz.